Umuman kiyimlarimga tegma. Atelatdan qilganim yo'q, keyin oxirigacha ishimni qilib qo'yaman. Nimani atilatdan qilmaysan? Shuni kiyib ketamanmi endi? Ey, nima baqir chaqir, tinchlikmi? Mana bunisi qanaqa qilgan? Bir donagina oq futbolkam bor edi o'zi. Bo'lib turadi. Bilasan-ku kelinimni. Adajon, siznikini ham qilib beraymi? Yo'q, menga shart emas, g'ijim yarashadi menga. Oh, yashang kelin, choyi rangi yaxshi chiqibdi. До конца qaynamagan bo'lsa ham. A, bering, adajon, yangilab beraman. Cho'pmi? Voy, ko'ziga qarab, sen bu Endi baqirma endi, kelinimni qo'lini bilasan-ku, to'g'ri egriligini. Tegazgina suv qo'ysang yetadi, bo'lmasa bo'kib qoladi. Nimadir kuyapti-madi? Nima? Kelin ovqat qilyapti shekilli. Mani xotinim. Oshxonam! Tinchlikmi? Voy, oshxonamni yoqib yubordingizmi? Pechka ishlamay qoldi, adajon. O'zi ovqat qilishni bilmaydi.